O'g'il bolalar xonasi, yo'lakdan uchinchi eshik. Biror muammo bormi? Men tugatdim. Nima? Bolakay, bu yerda nima qilyapsan? Test ishlayapman, xuddi sendek. To'xtachi, yoshing nechida? 14. Shunchalik dahomisan, xuddi kinolardagidek? Kecha Holiday Inn Express mehmonxonasida qolgandim. Shoshma, matematikadan oxirgi savolga qaysini belgilading? Mehmonxona haqida esingdami? A edi. La'nat, ishonching komilmi? Men S yozgandim. Bilasanmi, bu ularni chalg'itish usuli. S qiyin tenglama albatta, lekin qara, sen xona sog'lig'ini ham tungi to'lovga qo'shib yuborgansan. Shuning uchun qavs ichidagi hamma raqamni Bu ko'paytirganingda soliqni ikki marta hisoblagan bo'lasan. Mayli, muammo emas, ishonamanki, qolgan javoblaring to'g'ri. Yo'q. Men o'sha la'nat soliqni hisobla olmadim. Ahmoqman.